Qoravoy! Labbi. Rimliklarni bir gapi bor. Ha, qiz bola bugun otasini gapiga kirmadimi? Ha, ertaga aniq onasinikiga kiradi. Nima? Gapiga, gapiga. Ha. Shu rimliklar ham o'zbekmi deyman tegi. Nega? Hamma gapi bizga to'g'ri keladi. Mototsiklli зверь lari sizda ekan. Eng qichig'ini ko'rsating. Qichig'i bor. Kelinglar. ये जिस्म है तो क्या ये रूह Yo'q, qoravoy. Anu qiz mani sevgan qizim. Palakat avto tortib olgan. E, mana shu odammi hali hamma yoqqa burun tiqib yurgan? Shu ustoz. Hali sanmisan qoravoy sevgisini tortib oladigan. O'lim bilan o'ynashibsan sen. Mana aka. Ja! Mototsikl. Pushkin haydagan. Kattasi yo'qmi? Bo'yli haydaydiganda. Qichig'i bor. Laqabi o'lim. Cho'ntagingiz ko'taradimi? Mana o'lim mototsikli shu bo'ladi. Achi haydagan. Alda meni. 3 metrdan ko'rganmisiz? O'shanda achi alamiga chidolmasdan akangga itarib yuboradi. Ha, shunda biza qoravoy bilan qirg'oqda baliq sotuvdik. Qoravoy kallasiga tushgan. Mana shu kallasi ishlamaydi. Qancha do'st buni? Ha, buni 10 mingga beraveraman. Qimmat-u. Ya siz mototsiklni tushunasizmi? Ha, buni po'shini tilla odam bo'ladi. Ha, mulk bu mulk. Ustoz yomon isqirtsizda tillamas u porshini. Qoravoy, o'ltirik so'ylab o'tkazib yuboraylik. Nima degani bu? Aldab turib tiqib yuboramiz. Sal ikkilanmayman. Nima deysan? Bilmasam. Manga qara, mana basharingga qizing nari bo'lsa bir hafta chidaydi. Mana mototsikl sotib olsang, qizing o'tkazib olib katasa qilib yurasanlar. Keyin qizing ham yaxshi ko'rib qoladi seni. Sevib qolarmikin? Kamiga ozgina ham sasirkan. E, agar qizim sevib qolsa, oldim shu mototsiklni. Pul urma jinni, baraka bo'pti. Sen mashinani haydab ket, men mototsiklni haydab ketaman. Qoravoy, ha basharingni xalosso'ga qo'y, nega xafasan? Yaxshi ko'rgan qizim yetmaganda, yaxshi ko'rgan mototsiklimni berib yubordingiz palakat avtoga. Qoravoy, ha nega yaponlar yomon ko'rgan o'g'liga mototsikl подарка qiladi, bilasanmi? Nimaga? Ha, o'lim xavfi katta bo'ladi. Har ikkitadan bittasi o'lib ketadi. Ha, yetmaganiga tormozni ham bo'shatib qo'yganman. Hozir o'lib ketadi anu. Yuragingiz achinmadimi mana shu odam o'lib ketishiga? Yo'q. Baribir oz sasirkan. Unda ko'z o'lgani yaxshi. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to lace.